qolingan pomidorlar. Yuzlari zo'r bo'lgan. Az. Ne bularız? Farklı başka. Müşkire. Ne diyeyim? Can. Ne? Ne? Asıl ya. Yolun. Zich. Qanaqa sotligini bilmadim u, lekin uni tagi bizaga juyaki degan juya olinadi, juyada. Chega. Ikki tisha qilingandan keyin qori tashlab chiqiladi. Balki qorini kuchi bo'lishi ham qori g'avlatadi buni. Qorini kuchi bo'ladi. Ketmon qilib chiqadi. Ketmon vaqtiga pora taylanadi. Yoniga. Keyin tuproq bilan ko'mib ketiladi aramiga. Yoniga, gardaga pora taylab porni pastdan tepaga tuproq bilan ko'mib mana yiqib topishtirib ketiladi. Hosilga kuch beradi porlar. Ne zor bo'lgan.